Kattalari bor. 400. Qo'zimi? Ha, bo'la qo'zi. Narigi kattaroq. Sizlarga chaqirib ber. Qulog'ini ikki bilan. Qo'ydi, boshini shu yoqqa qilib qo'yinglar. Boshini ko'ring. Mana. Mashalloh, mashalloh. 22 bo'lim, Alloh baraka 22. bersin chorvalariga, zog'ilchan ekan chorvalarni. 23. Uloq 23. O'zi qo'ylar akalar mana. Qo'y bo'lsa shunchalik bo'ladi. Ikkitasini 40 ming dollarga bermayapti hozir. Mashalloh, mashalloh. Mana tuyoqlarni ko'rib qo'yinglar. Ular ham o'ta yo'g'on. O'ta ham yo'g'on. Mana akalar. 22. Mashalloh. Qani, O'zbekiston bormi? Qarsaklar bo'lsa yaxshilab. Qani, o'ng qo'lni ko'tarib qo'yamiz, o'ng qo'lni. Chempionlar keyingi yili hamma O'zbekistondan chiqadi. Mashalloh. Rahmat, akajonlar. Tabrik bo'lsin. Hamda esa bitta поля ni Jasurjon bo'shatib bersanglar, награда lar boshlanadi. Shahardanmi? Tumandan. Tuman. Qayerdan? Mana ham o'zi Namangan. To'rt qishlog'i. To'rt qishloq. Qo'rg'on pastida. To'g'rimi? Qo'rg'on, Qo'rg'on, Sho'rqo'rg'on, Sho'rqishloq. Lola bular. Jiraf kallasiga ham tortib ketadi, jirafga ham. Liniya. Tog'liq odam bilan kamolxon. Namanganniki ekan. Kim ekan mana ikkala? Soy bilan yuring. Akalar, bular Namangan tumani Sho'rqishlog'ida qo'ylari. Sho'rqishlog'i? Sho'rqishlog'ida qo'ylari akalar. Mana Namangan tumani Sho'rqishlog'ida qo'ylari. Biz o'zimiz Namangandamiz. Mashalloh. Вообще kayfda bular. Yana bir qo'raga tashlab, mazza qildirib yuboradi. Qo'zi bu hali, qo'zi qo'y. Bu qaysi liniyada? Boytan. Ha, liniya Botya. Mashalloh. Botyani priyomli qizi ekan. Botyani priyomli qizi, liniya Botya xullas. Mana. Ikkinchi место. Mashalloh.